Salom hammaga. Bugun sizlarga Toshkent shahar Bektemir tumanida 2 sotixli yerga qurilgan foizli yangi 5 xonali uyimizdan obzorini qilib o'tamiz. Uyimizda da xonalardan tashqari bitta oshxona, ikkita sanuzel va hovlida agarodi mavjud. To'liq bitgan yashashga tayyor. Yevro remont uyimizdan narxi 111 ming kelishiladi. Batafsil ma'lumotni ekrandagi telefon raqami orqali olishingiz mumkin. Qolgan uylarni ko'rish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Sizlarga barakali savdo va foizli uylar tilab qolamiz.